Sun aka qassobning qirol nomloqlari bilan tashladi. Qani, keldi ikkinchi ulog'imiz ham. Ana kelyapti uchinchi ulog'imiz ham maydon markazida. Qani, ko'ndalang turib qolmanglar, yigitlar, keldi shiddat bilan. Qani, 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 mahkam bo'ling, halollaysiz. Abrorxon Eshon bobomiz uchinchi ulog'imizga elektropech 200 ming so'm solib berasiz Abrorxon Eshon bobomizga ham. Ot ayting, Eshon bobo. Beshkapadan To'xtamurod bobomizning Spartak nomloqlari bilan Abrorxon Eshon bobomiz omadlarini bersin. Bering Salmin Eshon boboni. Abrorxon Eshon bobomiz omadlarini bersin. Elektropech 200 ming so'm solib berasiz. Bayroqlidan Maqsadullo polvon. Qayroqlidan Maqsadullo polvon. So'fidan Shokir doktor bobomizning Rolex nomloqlari bilan. Salimdab ketinglar, yigitlar.